Assalomu alaykum qadrli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, aziz fermerlar, yer egalari. Biz bugungi sizga beradigan informatsiya ham juda ham muhim. Ya'ni yer egasiman, yerga bir ulug ekib hosil olaman degan fermer, dehqon yoki o'sha endigina shu sohaga kirib kelayotgan investorlarimiz yoki pul tikuvchilar albatta shu hozir ko'rib turgan agrokimyoviy xarita grammalar va ulardan foydalanish to'g'risida ma'lumotga ega bo'lishlari kerak, chunki har bitta dehqon yerga mineral o'g'it soladi. Mineral o'g'itsiz hozir o'sha biz ko'zlagan hosilni olish imkoniyati mavjud emas. Shuning uchun bugun sizlar bilan agrokimyoviy kartogrammalar va ulardan foydalanish bu o'zi nima degan savolga javob olish maqsadida ushbu video ma'lumotni sizlarga taqdim qilamiz. Bu o'ylaymanki juda ham foydali bo'ladi. Agrokimyoviy kartogrammalar o'zi nima? Bu o'sha tuproqdagi ozuqa miqdorini yerdan foydalanuvchi qanchaligini bilishi mumkin bo'lgan hujjat, albatta o'sha laboratoriyadan chiqqan datalar, ya'ni o'sha ma'lumotlar, ya'ni rezultatlarimiz xaritada aks etadi. Shu sababdan agrokimyoviy kartogrammalar deb biz yurt bu juda ham muhim hujjat hisoblanadi. Ya'ni yer egasi uchun bu shpargalka, ya'ni qancha miqdorda mineral o'g'it qo'llash mumkinligini shu shpargalka orqali bilib olishi mumkin. Biz uchun zarur bo'ladigan azot, fosfor, kaliylar bu katta mavzu bo'lganligi sababli bugun bir dona element, ya'ni o'sha fosfor bo'yicha gapirib o'tmoqchiman. Tuproq o'zi fosforning ikki xil shakli bor. Biz tuproqshunoslar buni valaviy yoki podvijniy deymiz. Bugun o'sha o'simlik o'zlashtira oladigan fosfor tuproqda harakatchan fosfor deydi. Ya'ni o'simlik buni yeya oladi. Harakatchan fosforning ahamiyati, ya'ni hozir aytganimdek, o'simlik o'zlashtira oladigan tuproqdagi tabiiy fosforning manbasi bu. Ya'ni bu tabiiy sharoitda tuproqda hosil bo'lgan o'rta fosfat tuzlarini, kislotalari o'sha o'simlik tomonidan o'zlashtirishi mumkin bo'lgan ozuqasi hisoblanadi. Fosforda o'sha orqali o'simlik yeydi. Endi bitta narsani tushunmoq, fosfor deb aytayapmiz haldan beri. Boshni ham kelishganmiz, biz o'sha ma'lumotlarimizda fermer tushunadigan oddiy, sodda tilda gapiramiz. Lekin bu ushbu videoni ko'rayotgan ilm vakillari yoki tuproqshunoslar ko'rishi mumkin. Ba'zi bir o'sha umumiy gaplarda siz xato sifatida yoki tanqid nazarini qaramaysiz, chunki bu fermerga tushunarli tilda aytilyapti. O'shaning uchun biz ayrim so'zlarni o'sha inson, ya'ni sodda tilda qabul qila oladigan formatda gapiryapmiz. O'shaning uchun ba'zi muhokamalarga sabab bo'lmasin oldindan so'rab qolardik. Endi fosfor deyilar. Bu nima o'zi? O'simlikka nima uchun kerak bu fosfor degan savolga to'xtaladigan bo'lsak, buning javobi mana ko'rib turganlaringizdek, birinchi navbatda fosfor hosildorlikni oshiradi. Ya'ni o'simlikdan yoki daraxt, meva, sabzavot barchasidan olinadigan hosilning miqdorini oshiradi, kilogrammini, sonini. Bundan tashqari hosilning sifatini yaxshilaydi. Ya'ni oldingiga nisbatan fosforli o'g'itlar me'yorda qabul qilgan o'simlik sifatli, bozorbop hosil beradi. Bundan tashqari chidamlilikni oshiradi. Ya'ni nima? Agar biz asosan fosforli o'g'itlar shudgorga beriladi. Shudgor ostiga biz misol uchun bug'doyda boshqa kuzda ekiladigan sarimsoq, piyoz, piyoz kabi o'simliklar misolida ko'radigan bo'lsak, fosforli o'g'itlar shudgorga berilib, o'sha shudgor ostida qolib, o'sha kuzgi bug'doy misolida gapirsak, fosforli o'g'it me'yorda qabul qilsa, kuzgi bug'doy qishda uni tanasi suv bo'ladi. Harorat minusga tushganda ham o'sha muzlab qolib, o'simlikda halok bo'lish, ya'ni hayotini o'sha nobud bo'lishiga olib keladi kuchli sovuqlar. Agar biz me'yorda fosforli o'g'itlar beradigan bo'lsak, chidamlilikni oshiradi. Bemalol o'sha qishdan qattiq sovuqdan o'simlik chiqib ketish xususiyati o'xshadi. Bundan tashqari mustahkamlaydi. Nimani mustahkamlaydi? Yana o'sha bug'doy misolida aytaman. Ko'pchiligimizga ma'lum, erta bahorda rosa o'sha bug'doylarimiz boshqa hosil qilgan paytda yomg'ir yog'adi yoki kuchli shamol esganda bug'doylar yotib qoladi. Yotib qoldi degani bu hosilni yo'qotdi yarimini degani. Agar biz fosforli o'g'itlarni me'yorida beradigan bo'lsak, o'sha
bug'doyning tanasi, ya'ni poyasi mustahkam bo'ladi va shamol ta'sirida bu yotib qolmaydi, ya'ni mustahkamligini oshiradi. Va bundan tashqari juda ham ko'p fosforning shu ijobiy funksiyalari bor o'simlik hayotida. Hozir o'sha eng asosiylarini gapirib o'tdim. Endi o'tkazaylik. Fosforli o'g'itlar. Endi biz o'sha yerda nima uchun kerakligini bildik, fosforli o'g'itni. I o'g'itni beryapmiz. Ko'pchiligimiz tajribali dehqonlardan so'rab olamiz, ya'ni shu o'g'itni sabzi ekdim, piyoz ekdim, yoki bug'doy yoki arpa septim yerga qancha sut beraman? Abta fermer aytadi 200 kilo bersangiz zo'r bo'ladi deydi, yana bittasi aytadi 300 kilo bersangiz zo'r bo'ladi deydi. To'g'ri, dehqonchilikda tajriba o'z so'zini aytadi, ba'zi tajriba, lekin o'sha tajribaga ozgina ilmni ham aralashtiradigan bo'lsak, biz o'ylayotgan, biz kutayotgan hosil yana ham o'sha. Nima demoqchiman bu gapimdan? O'sha tajribali fermerlar gapimdan birgalikda albatta o'sha tuprog'imizni holatidan kelib chiqib, ya'ni biz ekmoqchi bo'lgan maydonda fosforni zaxirasini bilib olsak va kiritadigan mineral o'g'itimizni o'sha zaxiradan kelib chiqib beradigan bo'lsak, natijamiz yana ham ijobiy bo'ladi. Shuning uchun darrov o'g'itni olib sepvorish emas, agrokimyoviy tekshirib ishlanma borib, tuprog'imizni laboratoriyada o'tkazsak maqsadga muvofiq bo'ladi. O'tkazamiz. Agrokimyoviy xaritada gram. Mana bu o'sha ekraningizda ko'rib turgan mana bu narsa agrokimyoviy karta deyiladi. Bu butun bir katta massivdiki. Bu yerda ko'pchiligimiz ranglarni ko'ryapmiz. O'tkazamiz. Xo'p, mana yaqinlashtirilgan varianti. Mana bu yerda biz mana sarı, qizg'ish, oranjiy ranglarni ko'ryapmiz. Mana bu yerda yashil ranglarni ko'ryapmiz. Endi sizning qo'lingizda agrokimyoviy xarita gramma bor. Kimdir tomonidan, davlat tomonidan ishlab chiqarilgan yoki o'zingiz yeringizga pul to'lab laboratoriya qildirib agrokimyoviy xarita gramma qildirdingiz. Sizda xarita bor. Turli xil ranglardagi xaritalar. Ya'ni turli xil ranglarda ifodalangan. Nima bu o'zi asli? Bu ranglar nimaga bunaqa? Bu ranglar o'sha yeringizdagi fosforning miqdoriga qarab shartli belgi sifatida ushbu ranglar berilgan. Orqamda jadvalda ko'rib turganlaringiz, shu fosforni tuproqda ta'minlanganlik darajasi 1 kilogramda mavjud bo'lgan fosfor harakatchan fosfor miqdoriga qarab 5 ta guruhga bo'linadi. 0 dan 15 gacha juda kam, 16 dan 30 gacha kam, 31 dan 45 gacha o'rtacha, 46 dan 60 gacha yuqori, ya'ni ko'p va 60 dan yuqorisi juda ko'p. Ya'ni maydonimizda me'yordan ortiq o'sha fosfor zaxirasi yoki o'simlik yeyishi mumkin bo'lgan oziqa, fosforli oziqasi bor degani. Endi laboratoriya bor. Laboratoriyadan biz natijamizni oldik, ya'ni 10 gektarlik maydonimizda fosforimiz, demak, o'rtacha ta'minlangan ekan. Endi undan qanday foydalanamiz biz o'g'it berishda? Misol uchun. Misol uchun paxta misolida sizlarga hozir tushuntiraman. Bizda bitta fermerimiz, juda uzun suv ishlaydigan fermer so'ragandi. Ya'ni men 1 gektar maydonimdan 45 sentimetr paxta olishim kerak. Endi menga shu 45 sentimetr hosil olishim uchun fosforni me'yorini aniqlab bering. Laboratoriya qiling va menga o'g'itni me'yorini aniqlab bering degan o'sha teng topshiriqni berishdi. Biz laboratoriyamizda o'sha mijozimiz tomonidan berilgan tuproq tahlil qilindi. O'sha uni 10 gektar maydonida fosfor bilan ta'minlanganlik, demak, o'rtacha ekan. Endi u fosforni o'g'itni qanday berish kerak o'rtacha bo'ladigan bo'lsa, bu akamiz aytganidek 1 gektarga 45 sentimetr hosil reja qilyapti. Paxtani 1 sentimetr hosil olish uchun paxtadan o'g'itni biologik me'yor, ya'ni o'g'itni fosforli o'g'it me'yori hisoblab chiqilgan olimlar tomonidan bu 1.5 kilogram o'sha biz fosforli o'g'it berishimiz kerak. Demak, 45 sentimetr hosil olishimiz uchun 1.5 kilogram sentimetriga fosfor beradigan bo'lsak, biz o'sha 1 gektar maydonga o'rtacha 67.5 kilogram fosforni o'g'it berishimiz kerak edi. Aslida bu o'sha ilm tomonidan isbotlangani, g'o'za misolida tushuntiryapman. Endi maydonimizda holatiga qarab turib biz o'g'itni berishimiz kerak, ya'ni laboratoriya tahlil natijasiga ko'ra. Bizda o'sha maydon o'rtacha ta'minlangan, ya'ni 1 gektar maydonimiz o'rtacha ta'minlangan.
Milyorda biz 1 gektarga 62,5 kilogram sentiner uchun berishimiz kerak edi, 45 sentiner hosil olishimiz uchun. Endi shuni biz ko'paytirib biologik me'yorni, o'sha differentsiallangan holatga o'tkazishimiz uchun, differentsiallangan holatga o'tishimiz uchun bizda o'sha fosforni tuproqdagi ta'minlanganlik darajasiga qarab koeffitsentlari bor. Bu koeffitsentlar ham o'simliklarda me'yorni hisoblashda ishlatilishi mumkin. Ya'ni umumiy me'yorga qarab, ya'ni umumiy me'yorga qarab, masalan, bir sabzi nechtirmoqsiz? Me'yor, misol uchun tushuntiryapman. Sizda 10 kilogram sabzi bor. 10 kilogram sabzini siz sabzi yetishtirmoqchisiz. Ya'ni 1 sentimetr sabzi yetishtirish uchun sizda 10 kilogram o'sha fosfonol talab qilinadi, o'zi o'rtacha. Lekin sizning maydoningiz, laboratoriya tahlil qildirdingiz, juda ham kam chiqdi fosfonning miqdori. Lekin o'rtacha siz o'sha 1 sentimetr sabzi olish uchun o'sha maydonga har doim 10 kilogram fosfon beradingiz, lekin o'sha 1 sentimetr hosil ola olmasdingiz. 0.8, 0.7, 0.5 chiqadi. Endi o'sha 1 sentimetr olishimiz uchun biz tuzatish koeffitsentlarimizni foydalanamiz. Ya'ni juda kam chiqadigan bo'lsa, odatda foydalanadigan o'g'itimizni 5 ga ko'paytirib olamiz. 5 ga. Agar kam chiqadigan bo'lsa, 4 ga ko'paytiramiz. O'rtacha chiqadigan bo'lsa, 3 ga. Juda ko'p chiqadigan bo'lsa, 2 ga. Juda ko'p chiqadigan bo'lsa, 1 ga. Ya'ni 1 ga ko'paytirib turib, o'sha o'g'itni qo'llaymiz. Ya'ni sabzi ekmoqchi bo'lgan akamizni fermer xo'jaligidagi 10 gektar maydonida fosfor bilan ta'minlangan darajasi, harakatchan fosfor bilan ta'minlangan darajasi kam edi. Me'yorda doim akamiz 10 kilogram o'sha o'g'it berardilar. Endi juda kamligini inobatga olib, haligi 10 kilogramni 5 ga ko'paytirsalar, o'shanda 50 kilogram o'sha gektarga soladi. Ana o'shanda ular ko'zlagan gektariga o'sha 10 sentimetr hosil olishlari mumkin. Agar 10 sentimetr rejalashtirilgan bo'lsa. Oldingi o'sha an'anaviy usuldan farq shundaki, gektariga o'sha xohlagancha emas, o'sha tuproqda olingan natijaga qarab turib, natijani hisob-kitobini qilib turib, o'sha hozir ko'rsatganimdek 5 ta daraja va 5 ta daraja uchun zarur bo'ladigan koeffitsentlarni inobatga olib, o'sha o'zi berilishi kerak bo'lgan me'yorni tuzatish koeffitsentlariga qarab turib ko'paytirsak, ta'minlangan darajasi mana hozir yana qaytaraman, juda kam bo'ladigan bo'lsa 5 ga ko'paytiramiz, kam bo'ladigan bo'lsa 4 ga ko'paytiramiz, o'rta bo'ladigan bo'lsa 3 ga ko'paytiramiz, ko'p bo'ladigan bo'lsa 2 ga ko'paytiramiz, juda yuqori bo'lsa 1 ga. Nimani ko'paytiramiz? Ya'ni o'sha 1 gektariga misol uchun 10 sentimetr hosil olish uchun 10 kilogram fosforli o'g'it beriladigan bo'lsa, ta'minlanganlik laboratoriya natijasiga qarab, agar o'rtacha ta'minlangan bo'lsa, 10 ni 3 ga ko'paytirib olamiz. Endi biz o'sha yerga 10 emas, 30 kilogram bersak, o'sha biz gektariga 10 sentimetr hosilni ola olamiz. Mana o'sha sodda qilib tushuntirganda. Endi qo'ldan kelgan tushuntirishga harakat qildim, lekin hozir aytganimni birinchi marta tushunib olish juda ham qiyin. Yana ham soddaroq tilda tushuntirishga keyingi bir ma'lumotlarda azotni yoki kaliyni ta'minlanganlik darajasini foydalanayotganda bu haqida yana qo'shimcha ma'lumot berishga harakat qilamiz, lekin hozircha shu. Agar qo'shimcha savollar bo'lsa, yana bemalol murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.